Mablag' topishning halol yo'llari ko'p-ku. Bir pasda pul keltiradigan sohalarga uchavermang deb bejiz gapirilmaydi va treyderlik ham ayni payt so'roqlar ostida bo'lib kelayotgan soha. Ammo unga oydinlik kiritib, bu yo'nalishlari halol, bu yo'nalishlarga umuman qadamingizni bosmang deydigan mutaxassislar bor. Va navbatdagi biz sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan qahramon qiz umid qilamizki, ana shu demak sohada to'g'ri yo'lni tanlagan va oyiga 3000 AQSh dollar daromad topayotganligini ma'lum qildi. Yoshni ham aytib qo'yaylik, 15 yoshlik qiz u. Darajadagi internet tezligi, issiqqina kofe va birjadagi narxlarni tinimsiz kuzatib borish 15 yoshli qahramonimizning har kuni aynan mana shunday boshlanadi. 9 yoshdan treyderlik sohasiga qiziqqan Ruxshona bugun yaxshigina daromad ham topyapti. Ko'pchilikka notanish bo'lgan ushbu so'z inglizcha trade, savdo qilmoq so'zidan olingan. Trader esa savdogar degan ma'noni anglatadi. Ularning boshqa savdogarlardan asosiy farqi birjadagi aksiyalar, valyuta va kriptovalyutalar savdosi bilan shug'ullanishida. O'zimiz ishlaymiz, amaliyot qilamiz, investitsiyalarimiz bo'lsa, investitsiyalarni boshqaramiz. Keyin shogirdlar keladi, dars o'tish jarayoni bo'ladi va treyderlar bilan birga ishlaymiz. Men asosan kriptovalyuta bilan va valyutalar bilan savdo qilaman. Faoliyatini akasining kompyuterda ishlashdan boshlagan Ruxshonaning shogirdlari bugun 80 dan ortiq. Mana bu kompyuter etgan kompyuterim Lenovo bo'ladi. 2014-yil bu kompyuter Shvetsiyada olgan oyim. Akamga berilgan kompyuter, keyin urush qilib olingan kompyuter shu bo'ladi. Buni men ishlatmadim, asosan shkafda turdi. Keyin yana oldim. Nimaga? Chunki bu kompyuterda baraka ko'proq. Baraka bor, chunki ham puli ham yo'qotgan, ham puli bor qilgan kompyuterim shu bo'ladi. 4 yildan buyon treyderlik bilan shug'ullanayotgan qahramonimizdan bir oyda qancha mablag' topishi haqida so'radik. Yo, buni aytmayman. Foiz nimadan taxmin? Bir oylik daromadim dollarda turing. 3000 dollar. 3000 dollar atrofida. 3000 dollar atrofida. Nima oshishim mumkin? Bu asosan nimaga bog'liq? Bu asosan men qancha ishlashimga va qancha investitsiya boshqarishimga bog'liq. Nomi ko'pchilikka tanish bo'lgan, bugun onlayn qimor deya nom olayotgan turli bookmakerlik o'yinlarining aslida treyderlikka hech qanday aloqasi yo'q. Ammo bu sohaga kirishimdan oldin aynan XBet degan narsaga kirganman. Men futbolga pul tikishdan. Bu narsani hech kimga tavsiya qilmagan bo'lardim, lekin unda men pul yo'qotmagan, omadli inson bo'lganman. Faqat pul ko'targanman XBetda. Pul ko'targandan keyin uni qimorligini bilganman va men to'g'risi u sohadan uzoq, soha ham deb bo'lmaydi, o'yindan, qimordan uzoqlashdim. Keyin binarni opsionlarga kirdim. Bu sohada diplom talab qilinmasa-da, ammo katta bilim kerak, deydi Ruxshona. 500 dollardan tepasidan kirish kerak, i bilim bilan. Ko'pincha u sohani o'yinga o'xshatishadi, qimorga o'xshatishadi. Xohlagan puli bilan bilimsiz kiradi, tavakkaliga ishlaydi, keyin o'ylab qaraydi shu noto'g'ri qilganini. Va yana bilim olish bilan, mana shunaqa bo'lgan, bilim olib keyin kiradi sohaga. O'zbekistonga kirib kelganiga hali ko'p bo'lmagan treyderlik 2020-2021-yilning eng aktual sohalaridan biri hisoblanadi. Mazkur sohani kelajak kasblaridan biri deydiganlar ham talaygina. Ruxshona treyderlikda professional bo'lish uchun bilim, ko'nikma va albatta sabr-toqat talab qilinishini qayta-qayta ta'kidlaydi. Murod Berrev, Sherzod Komilov, Firdavs Tolliboyev, Markaziy studiya.